Assalomu alaykum, ahli jamoat, internet xalqi. Mana bugun nasib qilsa reklamamiz g'isht chiqarg'ich apparat bo'ladi ekan. Xullas, hammasi чёткий, bir ham kamchilik yo'q. Ishlatilgan faqat 5000 dana chiqarilgan, tamom, boshqa. Egasi olib kelgan, ishlatadigan odam yo'q, o'zining vaqti yo'q. Shuni sotaman deydi. Narxini сразу aytib berayin, 15 ming somon. Telefon nomeri 204 48 48 58. Adres Gulistonda birinchi nasos 60 maktabning oldida. Telefon qilasizlar. Yaxshi muomalasi bor. 15 ming somon narxi. Qanaqasini zavod qilib ko'raman, ko'rsataman sizlarga. Qarangizlar, bir оборот da janadi. Hammasi kulchon. Bismillahirrohmanirrohim. Abi demirleri 2 santimetrelik kaplar. Yerleri 2 santimetre. Bunisi bak 2 santimetrelik demir. Kirpichning razmeri 25 ga 35. Birim aybi yo'q. Kelasizlar, чёткий gaplashib, xohlasangizlar ishlatib, ollaringizga ko'rsatadi. Narxini yana aytayin, 15 ming somon. Telefon nomeri 204 48 48 58. Telefon qilingizlar, любое время sizlarga javob beradi shu nomer. 24 soat связь da. Biz chiqarg'ich apparat. Yana esingizdan chiqmasin. Adres Guliston 1-nasos 60 maktab Dandon qishlog'ida. Hammalaringizga rahmat.